uch yil avval vafot etgan fuqaroga jarima jazosi qo'llanildi bu xabar ijtimoiy tarmoqlarda keng tarqaldi ya'ni sirdaryo viloyat mirzaobod tuman yo'l harakati xavfsizligi bo'limi ma'muriy amaliyot xodimi tomonidan fuqaro vafot etganiga qaramasdan unga nisbatan ma'muriy jazo qo'llash to'g'risidagi jarima qarori chiqarilgan ya'ni talabnomada siz yo'l qoidasini buzganligingiz uchun qo'llanilgan ma'muriy jarimangizni 60 kun muddatda to'lamasangiz transport vositangiz jarima maydoniga qo'yilishi bo'yicha ogohlantiramiz so'zlar bor bugun esa ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi marhumga qo'llanilgan jarima bekor qilinganini ma'lum qildi boshqarma axborotida ushbu voqeaga qoida buzgan va jarima qo'llanilgan shaxslarning tug'ilgan yili hamda ism familiyasi bir xil ekani sabab bo'lgani qayd etilgan va yo'l qo'yilgan kamchiliklar uchun uzr so'ralgan uz avto ikki yil yanvar oyida asaka zavodi faoliyati vaqtincha to'xtatilishi rejalashtirilayotganini ma'lum qildi kompaniyaning bildirishicha bu yangi sifat standartlarini joriy qilish bilan bog'liq ya'ni sifat standartlariga bo'lgan talabning oshishi barcha Chevrolet modellariga bevosita ta'sir qiladi shu sababli ishlab chiqarishda zarur modernizatsiya jarayonlarini amalga oshirish maqsadida yanvar oyida zavod faoliyatini vaqtincha to'xtatish reja qilingan